Go'zal qo'shiqni tinglasak, erta tongda bu ham bir sizlar uchun energiya bo'ladi-da. Energiya. Agarda shu mikrofonni bersangiz, shu yigitimizga mikrofonni taqdim etamiz. Xush kelibsizlar dasturga. Avvalo, assalomu alaykum, barchaga xayrli tong, hammanglarga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Sho'x qo'shiqlarimizni ertalabda yaxshi kayfiyat berish uchun sizlarga aytib beramiz. Marhamat. Demak, jonli efirda, jonli ijrodagi go'zal qo'shiqlar taqdim etiladi. Qani ul sen bilan o'tgan o'shal damlar, o'shal damlar? Qani ul sen bilan o'tgan, ey, o'shal damlar, o'shal damlar? Faqat qolganga o'xshaydi bu damlarda alam g'amlar, faqat qolganga o'xshaydi bu damlarda alam g'amlar. Muhabbatim izlay yorni yuzidan, aytolmasam izlay qoshi ko'zidan. Muhabbatim izlay yorni yuzidan, ey, aytolmasam izlay qoshi ko'zidan. Oshiq bo'lib axtaray yerni yuzidan, oshiq bo'lib axtaray yerni yuzidan, ey, man izlagan muhabbatim yor, qaydasan? Yetolmagan armonlarim jonim, qaydasan? Man izlagan muhabbatim yor, qaydasan, ey, yetolmagan armonlarim jonim, qaydasan? Rahmat, go'zal taronalar uchun. Go'zal ijro uchun rahmat aytamiz. Aleksandra, kayfiyat qanday mana jonli Judayam, ijrodan judayam. so'ng?